assalomu alaykum chimyon uz kanalining aziz obunachilari uzo yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar barchalaringga kun xayrli bo'lsin hafta kuniga chorshanba o'n uchinchi iyul farg'ona viloyati farg'ona tumani chimyon qishlog'i qizil mahallasidamiz birodarlar mana shu yerda sotiladigan 10 sotix yerimiz bor ekan shuni e'tiborlaringga havola qilamiz videolarimiz yoqsa layk like, yoqmasa dezlak bosib savol va takliflaringiz bo'lsa komentariyada qoldiraverasiz kanalimizga mehmonlar ekraningizni o'ng tomonda turgan qizil подписаться bossangiz biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda muntazam ravishda kuzatib borishga muassar bo'lasiz birodarlar mana shu yerdan hozir baholi qudrat ko'rsataman narx navolarni tushuntiramiz kelib bemalol yerni ko'rib olaverasizlar mahallani ichi gaz bor hud bor opa gaz bor ekan gaz yaxshi qishda pasayib ketmaydi gaz baland o'tam aldaqa bo'lmaydi elektr bor internet yo'q a Wi-Fi yo'q-a, xolos. Wi-Fi yo'q birodarlar mana shu yerdan bir narsani aytaman mana shu yerdan ozgina ko'chaga tashlalar ekan oaa shu ichkarida mana shu olmadan yog'i hisoblanadi yana bir ko'rsataman hozir ichkaridan mana shu yerda бесплатный tashlab beraman kim olsa ham deyapi mana shu to'rt sotiycha uch sotiycha joyda qolgani o'shandan yog'i hisoblanib o'lchanib sotilar ekan videomizni oxirigada ko'ring layk like, bosib quvvatlab qo'yaverasizlar birodarlar <laughs> <laughs> kirganimizda mana shu shotidan narirog'idan hisoblanadi hozir ko'rsatib o'raman. kelib ko'zingiz bilan ko'rib olasiz, baholi qudrat hozir kamerada qanaqa ko'rinyapti bilmayman mana mana bu dongga mana bu teraga pa mana bu tere mana shu yerdan mana shu bu buyog'i shunday tashlab bekorga tashlab beriladi surib tashlab o'sha ko'chaga yo'l qilib olar ekansiz ko'chaga bemalol keng qilib yo'l qilib olasiz shunda endi mana shu yerdan ba hisoblanadi mana shu mana shu yerdan birodarlar mana shu yo'ldan mana shu qirg'oqdan buyog'i o'n sotix sotiladi mana shu yerdan buyog'i o'n sotiy o'lchab sotiladi mana shu yer uyni qirg'og'ini yog'ini ham ko'rsataman oxiri mana shu shiprgador ekan mana shu shiprgador uyi yo'q nima desa bo'ladi o'riy bor <laughs> giloslar bor mevalari har xil meyda uchida mevalar bor ekin tekin qilishadi suvi bor <laughs> suv bor <laughs> suv muammo bospa yoy muammo yo'q suv muammo bas suvga qiynalmaysizsuv umuman mana suv bo'lmasa shuncha ekin bo'lmaydiku mana shunaqa birodarlar <laughs> chegarasini aytganda mana shu yong'oq taxminanda to'g'rimi hmm. bu yog'i opamiz o'ziga qolaverar ekan bu yog'i bu yog'i kelishilveradi bu yog'i mana eni ham bor hozir uzunligi eni ham ellik ekan xudo xohlasa o'sha şey, devorgad hmm. kelib mana shu yerdan o'sha şey, opamizni mo'jjalidan opamiz mo'jjalidan ko'rsatgan joydan o'lchanadi yana bir boshqatdan o'lchab olishaadi bemalol hisob kitobingizda chiqarasiz o'n sotix chiqadimi o'n ikkiz sotiy chiqadimi yoki sakkiz sotiga chiqadimi shunda o'lchanadi opamiz aytyapti Ma, mana shu atrofda yerni narxi qancha bo'lsa shunga qarab kelishilaveradi man narxni bilmayman narxnavoni bilmayman deyishyapti şey to'g'rimi opa ha man bim bu qizil hududida qizil maydonida yerlarni narxini man ham bilmayman o'shaning uchun hurmatli akalar oladigan bo'lsalaring kelib telefon raqamlari salohida bo'ladi bemalol kelib yerni maydonni ko'ringlar sharoitni tushuntiradi tushuntirib agar ma'qul kelsa olib bemalol uy solib farzandlaringizni olib kelib qo'ysangiz bo'ladi yerdan muammo emas yer alaqa toshliq nima emas lo'g'it yer suv bor gaz bor yaxshi yer ekan ko'chani aytyapsizda ha bersa bitta moshinani izini beradi man dadamni aytganini qilyapman chunki yerdi o'sha olgan odam mandan nolamasligi kerak og'rinmasligi kerak ho'p qanaqa boshqa savollaring bo'lsa behijolat opaga telefon qilib kelib ko'rib o'zlaring yuzma yuz ko'rishib savollaringni berveasizlar chegara bitta qirg'on sentr taxminin senter mana shu yong'oqa opa mana shu yong'oq shundan o'ng tomoni ekraningizni o'ng tomoni sotiladi mana mana shu devorga eniga bir yigirma metrdan uzunroq eni yigirma metrdan enliroq chiqsa kerak eniga uzunini bilmadim oma lekin taxminan aytyapman telefon raqamingizni aytsangiz sarlohaga yozib qo'yamiz opa telegramingiz yo'qa bor hamma ha telegramingiz ham bora shu raqamda telegram ham bor telegramdan yozadiganlar bo'lsa hali yoshi katta opa har xil nima qilib e, boshini ortib telefon qilmanglar <coughs> har xil arzimagan narsaga amalda qilishmasin bezovta qilishmasin deyamanda opa sizni mani ham aaimkatta o'shanga aytamanda telefon raqam ayting opa telefon raqamingizni to'qson birlik olti yuz oltmish ikki olti yuz oltmish ikki qirq besh sakson bir qirq besh sakson bir telegram bor whatsapp ham bor <laughs> whatsaphim yaxshi ishlamayapti telegram bor <laughs> telegram bor ho'p telegram orqali agar musofirdaklar bo'lsa telefon qilaolmasa tushaolmasa shunda <laughs> Telegram. sizga telegramdan tushib berishadi birodarlar aylanib atrofini ekin ekan aylanib ko'rsatishga bir imkon ham bo'lmadi kelib bemalol aylanib ko'rib olaverasizlar o'zlaring mana shu yerda endi uy bo'lganda uyini ko'rsatar edim to'g'rimi quruq yer mana shu ekin tekin qiladigan yer ekan <laughs> aziz vatandoshlar hurmatli obunachilar o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling unutmang biz yana uchrashamiz